assalomu alaykum oltinchi darsga xush kelibsiz ot o va fel o bu ni ya'ni o'zbek tilidagi tushum kelishigidir misol uchun watashi va pan o tabemas. men nonni yeyman o'zbek tilida ni tushib qolishi ham mumkin 私は果物を食べますいいいま。私はリンゴを食べますまいいま。私は肉と野菜を食べます。面グシトワサブザワット私はコーヒーを飲みます。 私はジュースを飲みます。シャーット、あなたは何を食べますかさん。私はご飯を食べます。さきグルチさんは何を食べますかサキ、ヌマイイす 私は、寿司を食べます。麺寿司 u s h サキさんは、何を飲みますかサキ、何を飲みます私は、お茶を飲みます。メン、ま、チョイチャマ。みなさんは、何を食べますかスズラル nima yeysizlar ushbu rasmlardan foydalanib javob berishga harakat qilib ko'ring minasanva nanio nomi maska sizlar nima ichasizlar ushbu rasmlardan foydalanib javob berishingiz mumkin va tashiva wa, nanimo tabemasen men hech narsa yemayman navbatdagi grammatika ot d va fel de da dan ya'ni o'zbek tilidagi o'rin payt kelishigiga to'g'ri keladi agar o'rin joyini anglatadigan ot yoki joy nomidan keyin d kelsa ushbu so'z ish harakat sodir bo'lgan joyni anglatadi Misal Tokyo'de tokeyo de o kaymaşta. Tokyo'dan saat so sotu boldun. Mise de tokeyo o kaymaşta. Dökondan saat so sotu boldun. Anata wa doko de o kaymaşta ka? Sen kayırdan saat so sotu olding Depato de kaymaşta. Savdo markezdan oldun. saki -san, Doko de hon o ka? Saki, kayırdan kitap satıp oldingiz Honya de kaimashita. Kitap de konudan oldum. Minasan wa, doko de tokei o kaimashitaka? Sizler, kayırdan soat satıp oldugiz. Uşburasınlardan bu rasımlardan faydalanıp cevap verişingiz mümkün. Fel, masenka. ushbu shakldagi gap so'roq va inkorni emas balki taklif ma'nosini anglatadi misol uchun Kyoto ishoni ikimasenka? birga Kyoto ga bormaysizmi ocha o nomimasenka? birga choy ichmaysizmi ishoni tabemasenka? birga tushlik qilmaysizmi e ha qilmaysizmiha ertaga birga kino ko'rmaysizmi ertaga ozgina ko'rmaysizmit キラサハフブルゲキノクルマイスズム。ええ、みましょう。は、クラムズ。みなさん、一緒に日本語を勉強しませんかブルゲ、ヤポントルのウルゲアマイスズム。勉強しましょう。えっ、えと、これは、ありがとうございます。 thank mm -hmm. you